Kuchuklar! Onamla qo'shdik. A, uchalang. Mollarga bir o't o'rib ke. Aya, men darsim bor. A, tamom, sen darsing qil. Xo'p. Ona, mani ham darsim bor edi. Og'zingni yopib borib molga o't o'rib ke deyapman. Osilma. Osilganim yo'q-ku. To'kma shuni, to'kma. Shu yerda supurgandim hozir, ey. To'kilgani yo'q-ku. Bu. Ana uni ko'p terdik. Mana shu loyi bor ajriqda yeydimi shuni bola? Voy! Mana bu terdi. Men so deb termadim uni. Aya, ertaga jismoniy tarbiya darsim bor. Bitta krossovka olib bering. Akang krossovkasiga paxta tiqib kiy. E, bu katta. E, gapni ko'paytirma, oylik hisob beraman deyapman senga, kuchuk. Yesam bo'ladimi? Bo'ladi. Hozir uradi, ura qara. Aytma-chi. Men senlarga darsingni qil desam, multfilm ko'rishyapsanmi? Ona erkin ko'radi o'zi. Aytgam yo'q. Onajon, siz 8-mart bilan tabriklaymiz. Voy bacham, aynan aytingdan. Hozir sentyabr-ku. Nimani sindirdilaring? Erkindan shkafga chiqmasam, u chiqaman dedi o'zi keyin. Nima sindi? Qizil choynikcha. Kaltak qo'rlar! Ey, hammang kirlaringni olib kelaring. Ona, urushmaysiz, men oq ko'ylagim yoqasi dog' bo'lgan bu. Hech narsa qilmaydi. Hozir aprel poroshoga yuvaman, top-toza bo'ladi. Kir, dog' hammasi ketadi. Ko'ylagingdan shiq keladi. Toza, arzon, sifatli. Ma, ehtiyot qilib dorganlaring. Manikiga tegirma. Ha, parazitlar onangni oyog'ini ostiga keda. Yoshlik sani o'ylamagan kim.